Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana qulupnay ko'chatlarimizni Alba sortini Toshkentga, To'ytepaga, Nurafshonga Azizbek olib ketyaptilar. Turib turaversin hozir. Kommunizmga mana ko'chatlarimizni holatini e'tiboringizga havola etyapmiz. Mana bu eski nimalarni olib tashlanaveradi, buni daxli yo'q. Mana ko'chatlarimiz holati. Mana tomirlari. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin mana. Toshkentga ketyapti hozir, xudo xolasa. Tomirlari to'la, meni ekilib turibdi mana. Hozirda buni isitilmaydigan teplitsa uchun olishyapti. 1000 ta olishyapti hozircha, yetkazib olishsa, xudo xolasa. Ko'chatlar yoqdimi, Azizbek? Ko'chat gap yo'q, zo'r ko'chat. Xudo xolasa Baraka topadi. Alloh barakasini bersin, ishlarimizga rivoj bersin. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin.